Bo'ldi. Нормально bo'lib ketadi. Житель lar, rahmat sizlarga qo'ylargani uchun. Umid qolib ketmaydigan borlar arzimaydi. Ha, bo'pti. Yo'qol. Ha, yo'qol. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Bekshot. Kirgan yarasha like bilan uraman, qo'yishdan chiqmasin, ilk kanalimga obuna bo'lib qo'yishdan chiqmasin. Bugun men mevdan oylik olaman. Hurray! Hurray! Merdan oylik olaman. Bugun men Merdan Tonkin oylik olaman. Man bugun Merdan oylik olamiz. Kirib Tak, Merdan oylik oy Merdan oylik olamiz. Shun bilan non ham beradi. Agar bermasa, sharati ketmon bilan soqqalaman lekin meringiz. Tak tak tak. Tak tak. Kim? Men Bekshotman. Kirur. Kirurmish. Kecha. Kecha. Yomon. Ha, oyligim berasizmi? Ha, birinchi tashib ber. Mayman. Tashib bermayman. Tashib bermayman. Tashib bermayman. Tashib bermayman. Men tashib bermayman. Tashib bermayman. Kecha. Oyligim qani? Ha, yo'q san oylik. Nimaga yo'q? Pachoqalay, nimaga yo'q? Mamma. Yerto'la qoch. So'rashib 14-qishloqqa 42-qishloqqa ketish kerak endi. Ket. Yugur. Yugur. Borgandan keyin ko'rishamiz. Va nihoyat kelib qoldim. Kelgunimcha yarim soat o'tib ketdi. Sizlar uchun oson. Men qisqa qilishim mumkin-da. Yana mer topish kerak. Mer. Mer jon. Mer. Tak, bu qishloqqa ko'pincha kelib turib, bu qishloqqa ko'pincha kelib turaman, o'shanga buni taniyman. Hozirdan bu men qo'lay to'g'rimi? Urmasaylik. Nima bo'lsa ularga? Tichi. Mer, nima qilyapsiz? Seni ishing nima? Ishim bor. 14-qishloqqa ko'chib keldim. Nimaga hayvonni bering, a? Aytdim senga u yaxshi bermasdim. Xo'p. Xo'sh, tak, shuni menga uy berasizmi? Beraman. Aytdim. Ana, qaytdi. Kompot ko'rasayapsan? Kompot? Ha? Ha, ko'raman. Kelishingda o'sha uyni ko'rdingmi? Ha? Ha, ko'rdim. O'shanga ko'chavur. Senga ruxsat. Ha, xo'p, xo'p, mer. Rahmat. Kal bo'lsangiz. Kal bo'lsang, kal bo'lmasa ham yaxshi. Xo'p. Yo'ma-yo'q. Mana bunga o'xshaydi. Xullas. Ozgina daraxt olib kelaylikchi. Так что bu ham meniki bo'ladi. Buni bilish uchun esa parkurni bilish kerak. Parkur. Qo'lim qo'llavermasin. Endi nima qilamiz? Ha, bo'pti. Daraxt chopamanu. O'shani ko'ra. Mer ana eski mer tilimga kelib qolibdi. Xullas. Gasi po'stkallasi video shu joyda tugadi. Hammaga xayr. Так что baja hazillashdim. Короче, men uxlashga ketdim. Maza qilaman balki. Mayli, necha ertalab bo'ldi, daraxt chopish kerak. Tez. Mana daraxt yondi. Nima yondiryaptim deyman. Menga hech nima. Bir tutib burgan holatdan ishlar bo'lishi. Tik mashina olsam yetar. Staff olsam yetar. Nima? Axir nima? Ne tushunmadim. Bu nima? Bu nima? Nima bu? What the hell? Bo'pti, shuni chopib olaylik. Nega bu qurilgan? Nima bu? Qishloq latlanganmikan? Nima deb? Kommentariyada yozib qo'yinglar. Keyingi qismi chiqish uchun 1000 ta obunachi yig'ib beringlar. Kimsan, qo'rqma. Tu yerkaymisan, yerkay deydi. Yerkaymisan, yerkaymi? Erkak bo'lsang erkak deb, erkak bo'lmasang bola deb degan maqol bor, bratishkalarim. Like bilan biz qo'shilsin, chiqmasin, bizni tezroq 1000 ta obunachi yig'ishimiz kerak. Xullas, like bos. Kanalimga o'tib obuna bo'lib, bratishkalar. Obuna bo'l. Agar mana shu video agar 100 000 ta prosmotr yig'masa bo'ldi, keyingi qismi chiqmaydi. Agar prosmotr yig'masa, prosmotr nima deganlar uchun nechta ko'rgani degani bu. Jetilar. Ey, jim tur, qayerga ketyapsan? Ha, nima deysan? Qishloqlarda mer aytgan, nima deyman? Ну, житель lar hammasi o'z joyidami? Ha, yo'q, u nechtadir житель lar o'g'irlab ketgan. Unga ham ancha bo'ldi. Do'stlar, demak, житель. Ha, nima deysan? O'sha житель larni topib kelaman. Bor, topib kel, bugun. Ulardan biri bizni do'stimiz edi. Xo'p, ketdim. Do'stlar, житель lar bo'lmasligi kerak. Vahimaga tushadi. Yangi bo'lsa ham, yangi bo'lsam ham, lekin qishloqni qutqarishim kerak. Do'stlar.